Assalomu alaykum ustozlar. Attestatsiya testlarini yechimlarini ko'rib o'tamiz. Quyidagi jadvalda lotin alifbosining 5 ta harfi uchun ular ikkilikdagi kodlari berilgan. Ba'zilari 2, ba'zilari 3 yoki 4 bit ko'rinishida. Agar ulardan faqat bittasini to'g'ri kodlangan va uni qayta koddan ochish imkoni mavjud bo'lsa, qaysi xabar to'g'ri kodlangan? Birinchi xabardan boshlab tekshirib boshlaymiz. Chap tomondan boshlab kelamiz. Bizda ikkita nolimiz A harfini beradi. A. Ikkita 1 B harfini beradi. 0, 10 D harfini beradi. Ikkita birimiz B harfini beradi va A harfini beradi. Ko'rib turganingizdek, birinchi xabarimiz kodlash mumkin ekan. Qolganlarini ham tekshirishimiz mumkin. Mana 01 bilan yoki bu 001 bilan tugagan kod mavjud emas. Bu xatoligi aniq. Bu ham shunday. Buni ham tekshiramiz. 4-xabar. 0110 E bo'lsin. 010imiz D bo'lsin. 01 yoki 111 kodimiz yo'q. Shuning uchun bu xato bo'ladi. Birinchi xabarni dekodlash mumkin ekan. O'ktam sinfdagi o'quvchilar sonini ikkilik sanoq sistemasida hisoblamoqchi bo'ldi. U qiz bolalar soni shuncha ekanligi aniqladi. Agar sinfdagi barcha o'quvchilar soniga ustozi Mansurni ham qo'shsa, faqat bir raqamdan iborat bo'lishini tushunib, 7 sinfda nechta o'g'il bola ta'lim oladi? Hisoblashni ikkilik sanoq sistemasida amalga oshiring debdi. Demak, qiz bolalar soniga ikkilikda qo'shamiz o'g'il bolalarni. Shu teng bo'lar ekan. Demak, 5 ta 1. Faqat bir raqami deyapti. Ikkilikda. Bundan bittani ayirib tashlashimiz kerak, chunki ustozini ham qo'shib hisoblagan edi. Shunda mana bu raqamni 10likka o'tkazsak 19 ni beradi. 19 plus x teng bu 31 ni beradi. 1 ni ayirsak 30. X'imiz shunda 11 ga teng ekan. Demak, sinfda 11 dona o'g'il bola bor ekan. Mana javob belgilangan. To'g'ri bo'ladi shu. Keyingi testimiz Alisher sotib olgan Troya novellasi 128 sahifa bitdan iborat bo'lib, har bir sahifada 36 ta belgi mavjud. 36 ta belgi. Qayerda ko'rinyapti? 128 ta sahifa. Har bir sahifada 48 ta qator, har bir qatorda esa 36 tadan belgi mavjud.
Kitobdagi butun sondagi axborot hajmini toping. Kilobayt. Demak, E teng 128 ko'paygan 48 ko'paygan 36. Endi shuni bu baytda chiqadi. Baytdan kilobaytga o'tishimiz uchun 1024 ga bo'lamiz. 1024. Shundan 2 ning darajalariga olib yozsak, 128 2 ning 7-si ko'paygan 48 da 2 ning 4-si ko'paygan 3 deb yozsak bo'ladi. Ko'paygan 36. 1024 2 ning 10-darajasi. 2 ning 10-si. Qisqartiradigan bo'lsak, ketadi bu yerda 2 ning 1-si qoladi. 2 kere 3 6. 6 kere 36 6 ning 3-darajasi, ya'ni 216 kilobayt ekan. To'g'ri javobimiz 216 kilobayt. Keyingi testimiz quyida berilgan sonlarni o'sish tartibida joylashtiring. Hammasini bir xil sanoq sistemasiga o'tkazib olamiz. Birinchi sonimiz 10 ga o'tkazib olsak, 0-chi, 1-chi kvadrat kubik 4-chi, 5, 6, 7-chi. 128 plus 16 plus 8 demek ki ikinci derece var ekan 4. Qo'shamiz. Demek bu qo'shsak 20 48 8'i qo'shsak 156 12 o'tib ikinchi sonimizni hisoblaymiz. 0-chi 1-chi. 9 ko'paygan 16 plusdan 15. 144 5 qo'shsak 149 159 ekan. 159. Uchinchi sonimiz 0-chi 1-chi kvadrat. 2 ko'paygan 64 plus 2 ko'paygan 8 plus 2 birinchi kvadrat. 128 plus 16 plus 2 30 146 146. Endi shunda eng o'sish tartibida eng kichigini birinchi yozadigan bo'lsak, 3 ni birinchi yozar ekanmiz. 3. Eng kichigi 3. Keyingi kichigi 1, keyingisi 2. To'g'ri javob shu ekan.